Qachon bundan bir 20 yil oldin ham mana shu xalqning ko'nglini topishga ulgurgan buyuk san'atkor, Pamuqning muboraklik farzandi Adham akam Rahmonovni davramizga mana chorlab qoldik. Bitta chiroyli qarsak chalinglar. Ey azizlar, davramizga bo'ri keldi. Qalb alovini sho'ri keldi. Agar bir yurakdan qarsak bo'lsa, san'atkorlarning zo'ri keldi. Qarsak eshitilmayapti. Marhamat. Assalomu alaykum aziz mehmonlar, aziz mezmonlar, otaxonlar, onaxonlar. Mana bugun Pamuq elida bir chiroyli shodiyona kun. Avvalambor to'ygalarni, Safarovlar xonadonini ushbu kun bilan chin yurakdan tabriklaymiz. Ilohim mana shu yoshlarimiz qo'shgani bilan qo'sha qarisin, farzandi ko'p bo'lsin. Sunnati bo'ladigan yigitlar ham shu Pamuq elini butun dunyoga tanitadigan bir zo'r inson bo'lsin deymiz. Marhamat. Qo'shiqlarimiz sizlar uchun marhamat. İşkında yar ular İşkında yar ular mende kuymaslar Ularda ort bilmezler Dünya bilmezler Mager aşk ilmi Mager aşk ilmi tutsalar mandiyek yanolmaslar mandiyek yolmaslar mandiyek yanolmaslar oy mandiyek yolmaslar İşkında yar ular mandiyek kuymaslar Ular dert bilmezler Dünya bilmezler İşkında yar ular mandiyek kuymaslar Ular dert bilmezler Men ya bilmezler Mager aşk ilmi Min yal tutsalar ey Mandik yana olmaslar Mandik yolmaslar İşkında kuygan Men kömel men man sargayıp sülgen Men kömel men man Gitmez yavrum bostanından hiç Bulutlar tarkamaz osmanından hiç Bir kıyav bakmadın ayvanından hiç Boytiralar kaddo rayhanından hiç İşkında kuygan
sargayıp sülgene men kömelmen İşkında küyen men kömelmen sargayıp sülgen men kömelmen İşkında küyen men kömelmen sargayıp sülgen sargayıp sülgen men kömelmen sargayıp sülgen